Mol azobi, jon azobi. Tushadigan summani bular o'zining hisobiga tushirgan. Og'zaki topshiriq bilan berildi. Qaror hech qanaqa hujjat bermadi. Endi mashinninglar tarafga hamma nima hal bo'lib ketyapti-da, bizni ish yurmayapti. Qanday bizga yaxshi bo'lar? Hech qanaqa biz tomonga hech ish yurmayapti-ku. 1000 dollar, 2000 dollar pulni oling, ishimni hal qilib bering desiz, ishingiz bitadi, puling yo'q. Qonun tomonlama o'zgarish bo'lmayapti. Men 20-30 ta ayol ish bilan ta'minlandim, lekin oyoq osti qilyapti-ku. Men Farg'ona viloyat Beshariq tumani Yakkatut qishlog'idan Ismatullayev Islomxonman. 2019-yil prezidentning 5 ta tashabbusi bo'yicha tadbirkorlikni yo'lga qo'yganman. Xotin-qizlanish bilan ta'minlash yo'nalishida tekstil sex ochganmiz. 2020-yilda prezidentimizning 5 ta tashabbuslari bilan xotin-qizlanish bilan ta'minlash yo'nalishida tekstil sex ochganmiz. 2019-yilda prezident qarori bo'sh turgan binolarni tadbirkorlarga nol balansda berish qarori bilan hokim tuman hokimi eski sapoz binosini maktab ta'lim balansi xalq ta'lim balansida bo'lgan binoni biz ish boshlashimiz uchun berdi. Og'zaki topshiriq bilan berildi. Qaror hech qanaqa hujjat qilib bermadi. Biz o'sha yerda ish boshladik. 20'dan oshiq ayol qizlar boshda ish bilan ta'minladik. 2020-yilda Jo'rayev Farhod ishga olganmiz. Jo'rayev Farhodni ishirtuvchi sifatida ishga olganmiz. 2020-yil sentyabr oyida joyimiz ijara auksionga savdoga chiqdi. Jo'rayev Farhodni o'rtog'i Inomjonov Abror ikkovi tanishlari borligini auksionni yutib berishlikni va'da qilib turib, 15 200 000 so'm ijara auksioniga pul oldi. Joyga hujjat qilib berishga va'da qilib, 1.5 yil davomida chiqargan tovarlardan tushadigan summani bular o'zining hisobiga tushirgan. Joyda egalik huquqiga hujjat qilib berishga va'da qilgan. 2020-yilda auksion o'tdi. Orada bundan tashqari auksionda o'yinni bitib berishlik uchun juda ko'pchilikdan pullar olgan, yer olib berishlik va'da qilgan. Ulardan bittasi amakim. Amakim ham joy olib berishga kelishib, 11200 dollar pul bergan. Amakimga joy ham olib bermadi, pulni ham qaytarmadi. Shu orada amakim ariza qildi. Ariza qilgandan keyin bizni joy ham shu ochilib joyni o'zining nomiga yutib olganini bildik. Bizni nomimizga hech qanaqa hujjat qilib bermaganligini bildik. Endi hozir biz tumanimizga qayta-qayta ariza qilyapmiz. Biz delani yopib tashlashyapti. Tumanimiz prokuraturasi, ichki ishlari, mashinninglar tarafda bo'lyapti. Biz delani yopib tashlashyapti. Tadbirkorni himoya qiladigan bormi o'zi? Hozir biz 20-30 ta ayol ish bilan ta'minlaymiz dedik. Mablag' tikdik. Hozir mana endi mashinninglar tarafga hamma nima hal bo'lib ketyapti-da, bizni ish yurmayapti. Biz qilgan daromadimiz 1.5 yildan beri hech qanaqa daromad ham yo'q. Sarflagan mablag'imiz ham muzlab yotibdi. Hech qanaqa biz ish qila olganimiz yo'q. Kambag'allikdan chiqarishga, yana o'sishga, kimlarni ish bilan ta'minlashga harakat qilsak-ku, davlat, prokuratura, ichki ishlar biz delani yopib tashlashsa, mashinninglarga qarshi ish ko'rmasa, qonun qoida hech qanaqa bir nima bo'lmayapti. Qonun tomonlama o'zgarish bo'lmayapti. Borsak aytishyapti, senga yaxshi bo'lish uchun delani yopyapmiz. Senga qanday bizga yaxshi bo'lar? Hech qanaqa biz tomonga hech ish yurmayapti-ku. Men 20-30 ta ayol ish bilan ta'minlandim, lekin oyoq osti qilyapti-ku. Qani himoya qiladigan tashkilot, bir qanaqadir qonun qoida bormi o'zi? Hayot uchun bir bo'ladigan siyosiy bir o'zgarishlar hayot uchundan bormi? Hech qanaqa yordam ham, ko'mak ham yo'q. Faqat borini ezish. Hech qanaqa bir tadbirkorni qo'llab-quvvatlash yo'q. Bergan binoni qaytarib olib qo'yishyapti, u mashinninglar aldayapti. Prokuraturaga borsak, notariusdan tasdiqlaganmisan deyapti, o'zing hal qilib ol deyapti. Qanday hal qilamiz? Bo'lmasa ertaga o'zimiz haqimizni talab qilib olsak, qonun bo'lmasa aralashmasin. Hal qilib olamiz o'zimiz. U bo'lmasa bu tomoniga o'ynasin, bo'lmasa bu tarafiga. Qonunda hal qilib berilmayaptimi? Ertaga biz hal qilib olsak, aralashmasin. Bir marta hozir gapirganimga sen haqorat qilding deb turib 810 ming so'm shtraf chiqarib beryapti. Bitta haqorat qilganimga. Lekin mana shuncha pulga aldayapti. Necha yildan beri ishim yurmayapti, to'xtab turibdi. Qani bu yerda qonun, adolat bormi o'zi? Hozir qonuniy hal qilishga harakat qilyapman. Qonuniy hal bo'lmayapti. U teshikka kirsam, bu teshikka deya, bunisiga yetsam, unisiga deyapti. Jinoyat kelib chiqadi ertaga. Mol azobi, jon azobi.
Qancha mana 1,5 yildan beri sexim to'xtab yotibdi. 20 ming dollarlik narsa oborudoniyalar yotibdi. 400 mingta ish chiqarib berganman. Qancha daromaddan quruq qolib o'tiribman mana. Hech nima yo'q. Davlat bo'lsa prokuratura bilan tergov bo'lsa ikkita mashinnikni yonini olyapti. Dilan aytayapti, sen ham fuqaro, bu ham fuqaro. Asos bilan, qonun bilan hal qilmaydimi buni? Mendagi asoslarni ko'rib chiqmaydimi? Qanaqadir to'xmat arizalar bilan ko'ryapti-da hozir sen ham fuqaro, senga yaxshi bo'lish uchun dilan yopyapmiz deyapti. Menga yaxshi bo'lgan yo'q, yomon bo'lyapti. 2 yildan beri hech nimasiz o'tiribman. Iltimos, tezroq buni xalqqa beringlar, ko'rib chiqinglar. Respublika prokuraturasiga murojaatim, iltimos. O'zlaringiz nazoratga olinglar, xalqqa beringlar. Bu bo'ladigan o'sha siyosatdagi o'zgarishlar, tadbirkorlarga bo'ladigan yengilliklar, yordamlar bizni Beshariq tumanida ham bo'lsin. Assalomu alaykum. Men mana shu Islomxon Ismatullayevni yaqin do'sti bo'laman. 2019-yilda sex ochaman dedi va do'stlarimiz bilan birga xaroba bitta bino berilganda hokimiyat og'zaki va'dasi bilan va o'sha xaroba binoni biz o'zimiz qo'ldan kelgancha yaxshi holatga keltirib, o'sha sex uchun yaroqli holatga keltirdik va ish boshladi. Ish boshlanganda, xudoga shukr, yaxshi ish ketayotgandi, lekin dostum dadasini soddaligi tufayli ikkita mashinnik bo'lishga bosh qo'shamiz, yordam beramiz deb kerak bo'lsa birgalikda. Bular dostum dadasi taqvodor insonlar. Shundan foydalanib, kerak bo'lsa dindi ham niqob turib, do'stimni chuchurib ketishdi. Endi bitta gap bor-da, bizda masalan yangi O'zbekiston deyilyapti hozirgi kunda. Yangi O'zbekistonda hali ham o'sha eski sarqitlar. Agar qandaydir mablag' bilan hal qilish kerak bo'lsa, yo'q, qonun ishlamaydi deyiladigan bo'lsa, mayli o'shalardan olgan pulni 2 barobarini ham berish imkoniyatini qilamiz, qarz olinar, boshqa qilinar. Lekin qancha umidlar bilan qilingandi, millionlab kreditlar olingandi. Ariza topshirsa, ishimda hal qilib beringlar turib, ariza topshiraversa, o'zing yaxshi bo'lmasa, qo'pol qilib aytganda, ichki ishlar o'sha tergovda o'zida bosim uyushtirilib, o'zingga yaxshi bo'ladi, o'zingga yaxshi bo'lish uchun yopamiz turib, do'stimni ishini yopib tashlayapsiz. Viloyatga ariza topshirsa, yana tumanga qaytarib yuboryapti. Tumanda bu holat. Buning uchun albatta mas'ul xodimlar, respublika prokuratura, yoki ichki ishlardan tekshiruv kelib, masalan, kimgadir hal bo'lsin demayman. Masalan, men xolis insonman. Masalan, bu ishdan qanaqadir manfaat yoki foyda ko'zlamayman. Prosta haqiqat bo'lgani yaxshi. Shu haqiqatdan kelsin, agar do'stimda zarar chekib bo'ladigan bo'lsa, tan oladi albatta. Lekin bu yerda 5 marta sudlangan inson qanaqadir pullar yo'lmasa, mashina berganman degan gap-so'zlarim bo'lgan ekan o'rtada. Gaplar eshitib judayam kulgim keldi, chunki do'stimni o'zini mashinasi bor edi, keyinsiga dadasini ancha yo'q bo'lgan mablag'i uchastkalarini sotib katta umidlar bilan bu ish boshlangandi. Lekin o'sha 5 shabbos degan narsa, to'g'risini ochig'ini aytaman, men o'zim Toshkentda ish yuritganligim uchun Toshkentda haqqoniylik bor-da, yo'qmasa markaz bo'lganligi uchunmi. Lekin hozirgi bizda Beshariq tumani bilan yer bilan osmoncha farq bor. Qani o'sha yoshlarga e'tibor deydi, yo'qmasa 5 shabbos tadbirkorlarga bo'lgan imkoniyatlar qani qayerda ko'rilyapti? Borasiz, ozgina aka, mana bu 1000 dollar, 2000 dollar pulni olib qo'ying, ishimni hal qilib bering desangiz, ishingiz bitadi, puling yo'q, bor, xohlagan ishingda qiling deyishyapti. Ishi bitguncha eshaydi ham amaka deyish yoki bo'lmasa tog'a deyish degan gaplar rostdan hozir bizni Beshariq tumanida bo'lyapti. Ya'ni pulingni berasan, ishing bitadi, puling yo'q, ishing bitmaydi. Sen haqmisan, bekaramisan, yo'qmasa zormisan, o'lib ketsang ham ishing bo'lmaydi. Lekin nima uchun haqiqatlarni yuzaga chiqarish kerak bo'lgan mas'ul xodimlar shunchaki ko'z yumishadi? Qachongacha bu holat bo'ladi? Qachon shu yangi O'zbekiston tubini 2017-yildan beri masalan yangi O'zbekiston qilamiz? Qani o'sha yangi O'zbekiston? Kuni kechagi kuni bir konsert ko'rib qoldim, hajviy konsert, million jamoasida savol berishyapti yangi O'zbekiston bilan eski O'zbekistonni farqi nima desa, savolingni eshitmadim, tushunamiz. Bu boriga shunchaki televizordagi chiroyli gaplar qachon hayotga ko'chadi? Nega doim nazariy bo'lish kerak? Amaliyotda qani? Qani kimdir isbot ko'rsata oladimi o'sha narsani? Do'stimni jahli chiqayotgan narsa bu, masalan mol-mulk yoki boshqa narsalar topiladigan narsa, yolg'on, adolatsizlik. Agar buni aybi bo'lib turib o'zi yeb qo'yganda bu tushunarli holat bo'ladi.
Lekin ishonch bildirib, o'zi ish boshqaruvchi qilib ishga olgan odamni yordam qo'lini cho'zaman deyapti deganda ishonib qo'yganligi buni xatosi bo'lyapti. Soddaligidan foydalanish bo'ldi. Kechagi kuni biz remont qilgan joylar hozir mana 10 oydan beri umuman 1 yildan beri umuman ishlagan. 1 yildan umuman besamar foydalanyapti. Chunki hech kim foyda ham ko'rgani yo'q edi. Lekin maktab balansida bo'lgan joy ijara shartnoma bilan berilgan. Hozirgi kunda men boshqa odam uni noqonuniy yutib olgan. Nima deydi, ijara shartnomasidagi kerak bo'lsa shunaqa surishtiruvlar qildik. Harakat qildik, bu ishni orqasidan tushib do'stimga yordam berish uchun. Oylab ijara shartnomasining pulini to'lamaydi. Lekin baribir ariza topshirsa, o'sha joy yana auksionga chiqarilmaydi. Yo'masam buni o'sha yerda hozir ishxonasida mashinkalab o'tiribdi, do'stim borgan paytda. Ishxonadan haydab yuborish holatlari uchragan bor yo'qolar, lekin o'sha ishxonada turgan bari texnikalar, tikuv mashinalari men do'stimga tegishdi. Qachon haqiqat bo'ladi? Kim bu narsalarga javob beradi? Kimdir yordam berish kerakmi yoki sodda odamlar yo'qmasa mablag'i yetarli bo'lmagan insonlar har doim qo'pol qilib aytganda yeb qo'yaveradi.